Assalomu alaykum. 7-chi qadam loyihasining uzoq kutilgan ilk mehmoni, boks bo'yicha jahon chempioni Shahrom G'iyosov. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum, rahmat. Demak, biz loyihamiz birinchi ko'rsatuvi bo'layotgani uchun ozgina tushuncha berib ketishimiz kerak bo'ladi. 7-chi qadam loyihasi 6 ta qadamdan so'ng asosiy 7-chi qadamni qo'yishga mo'ljallangan loyiha. Bunda mehmon, ya'ni bu ko'rsatuvga tashrif buyurgan mehmon 6 ta savolga javob beradi. 6 ta savolning hammasi sizga o'qib eshittiriladi, test shaklida beriladi. Bitta savolga javob bera olmasangiz, ikkinchi savolga o'tmaymiz degan qoida bizda yo'q, chunki biz boshqa shoulardan farqli o'laroq sizning savollarga javob topishingizni xohlaymiz. Har bitta savol uchun 500 ming so'mdan pul mukofoti qo'yilgan. Kamasmi? Bunday, mayli, endi bo'ladi, mayli. Tushuntir, bo'sh ketmas ekanimda. 500 ming so'mdan har bitta savolga mukofot qo'yilgan. 3 million so'm bo'ladi hammasiga javob bersangiz. 3 million so'm, agar bu ko'rsatuvda 3 million so'm agar yuta olmasangiz, keyingi ko'rsatuvga tashrif buyuradigan mehmonga qoldirgan bo'lasiz qolgan pulingizdan. Shuning uchun topishga harakat qiling. Keyingi ko'rsatuvda agar masalan bugun biz 2 million o'ynasak, keyingi ko'rsatuvda 1 million qolsa, 3 million emas, 4 millionga chiqadi. Va mana shuna qilib sekin-sekin mukofot jamg'armasi ko'payib boradi. Keyinroq chaqirsangiz bo'lardi-ku, mana deb o'ylashingiz. Mana oxirgisi chaqirish kerak edi, 100 million bo'lganda. Yo'q, endi uni puli kamroq odamlarni chaqiramiz bu payt. Shahram, demak bizda 6 ta savoldan keyin 7-chi qadam eng asosiy ko'rsatuvning maqsadi, g'oyasi shunga borib taqaladi. 7-chi qadamda biz siz mana shu yerda qancha pul yutsangiz o'z bilimingiz bilan buni bemor bolalarni davolashga olib borib xayriya qilamiz. Juda zo'r loyiha bo'pti. Bundan juda ham xursand bo'ldim. Savob ishga o'z hissamizni birgalikda qo'shamiz. Demak, boshladik. Agar tayyor bo'lsangiz, men birinchi savolni o'qiyman. Shahram, boksga qiziqasizmi? Ha, shug'ullanib turaman. Boks bilan. Tomoshabinlarimiz o'ylayotgandir, bu jurnalist kimni chaqirganini bilmaydi shekilli. Bunaqa savol beryapti deb o'ylayotgan bo'lishlari mumkin. Baribir so'rab qo'ygan yaxshi, chunki birinchi savolimiz aynan boksga oid. O'qiyman. Mike Tyson jahon chempioni Muhammad Aliga havas qilib boksni tanlagan ekan. Bunga qaysi voqea sabab bo'lgan? A. Muhammad Ali haqida Tysonga akasi so'zlab bergan. B. Tyson do'stlari bilan Muhammad Alidek bo'laman deb garov o'ynagan. C. Tyson o'qiydigan maktabda Muhammad Ali bilan uchrashuv sabab bo'lgan. D. Tyson Muhammad Ali haqida gazetada o'qigan. Yaxshi o'ylab javob bering. 500 ming so'm. Bu pullarni uyga olish kerak baribir. Qolib ketmaslik kerak bu yerda. Aha. Men o'ylayman. Sizning oldingizda savollar bor, bir marta ochib ko'rishingiz mumkin javoblarni yana bir marta ko'rib, fikrini jamlab olish uchun. Tyson jahon qabida Tyson maktabida. Men o'ylayman, Tyson uchrashuv sabab bo'lgan Muhammad Ali bilan uchrashuv sabab bo'lgan maktabida. Akasi so'zlab bergan bo'lish mumkin emasmi? Men akasini tanimayman, rostini aytsam. Men bilmardim. Akasi borligini. O'zini tanimayman. Akasi borligini bilmardim. Aha. Akasi yo'q deb o'ylagansiz. Demak, bu A variant shu uchun yo'qoldi sizda. Do'stlar bilan Muhammad Alidek bo'laman deb garov o'ynagan. Bu variant ham yo'q sizda, shundaymi? Bu ham o'xshaydi, nega ko'p garov o'ynagan ko'chalarda Tyson. Bu ham yaqinroq. Lekin men o'ylayman, maktabda Muhammad Ali bilan uchrashuv sabab bo'lgan. Ha. Bu taxminmidi yo o'qiganmidingiz biror? Yo'q, o'qimaganman. Meningcha taxminim. Taxminingiz to'g'ri. Tabriklayman. 500 ming so'm birinchi savoldan so'ng bizda. Ikkinchi savolga o'tamiz. Qaysi mevalarni yaxshi ko'rasiz? Olma, nok. Olma bilan nok. Lekin biz beradigan hozirgi savolning ichida olma bilan nok javobi yo'q. Boshqacha javoblar bor. Bu hayvonot va
o'simlik olamining bir-biriga bog'liqligini bu yerda yaxshiroq bilish talab etiladi. Men menimcha siz cho'chitib qo'yapman gaplarimni. Sal cho'chityapsiz. Yo'q, bu cho'chiydigan narsa emas, buni juda ko'pchilik biladi. O'qiyman. Demak, ham meva, ham parranda nomi hisoblangan so'zni toping. Ham meva, ham parranda. Ha, shu nom bilan ataladi. A. Kiwi. B. Cherry. C. Mandarinka. D. A va C javob to'g'ri. Shu savol to'g'rimi? Hamma meva ham ham meva ham parranda nomi. Kiwi. A, mandarinka. Dejav, mana jon dejav. Nega kiwi ham qana qadar hayvonga o'xshayapti, ham meva. Va mandarinka endi ham meva, shunaqa hayvon ham bor. Aha, mandarinka aniq bilasiz, kiwini eshitgansiz. Eshitganmanmi, endi bilmadim. Bu taxminim bu. Taxmin qilaversangiz bo'lar ekan. Siz taxminlarda deyarli adashmayapsiz. Kiwi degan qush bor. Qush bor. Kiwi qushi bor. Mandarinka C bo'lganda nima uchun aynan mandarin deb yozmadida bular shu mandarinka deb yozdi. Demak, shu bo'lsa kerak deb. Shu bo'lsa kerak taxmin qilib qo'ydim-da. Taxmin qildingiz-a? Demak, javobingiz C, D javob A, C to'g'ri. D javob A va C javoblar to'g'ri degan. Demak, ham meva, ham parranda nomi kiwi hamda mandarinka. Javobingiz to'g'ri, sizni tabriklayman. 1 million cho'ntagimda bor. 1 million. Siz savolga javob bering, o'zingiz hisoblanavering. Yo'q, yo'q, men o'zimni hisoblab ketyapman bu yerda. Endi asosiy boksda zarb qayerga beriladi? Jag'ga. Jag'ga beriladi. Bosh qismiga, deng. Bosh qismiga, bosh qismiga kiradi. Mana shu esizga tushib ketdi shekilla. Endi xal qilyapman. Ko'z oldimga tushiryapman. Necha marta o'rganman deb? Yo'q, yo'q. Necha martalar jag'izga tushgansiz o'zingizni? Jag'imgami? Ha, juda ko'p tushgan, jag'imga tushgan. O'ylaymanki, bu zarbalar sizni haligi fikrlashingizga ta'sir qilmagan. Ta'sir qilmagan, hammasi joyida. Hammasi joyida, demak davom etamiz. 3-chi savol. Quyidagi vositalarning qaysi biri axborot texnologiyasi emas? Axborot texnologiyasi emas. Vositalarning qaysi biri axborot texnologiyasi emas? A. Kompyuter. B. Gazeta. C. Planshet. D. Televizor. Axborot. Quyidagi vositalarning qaysi biri axborot texnologiyasi emas? Axborot. Kompyuter, gazeta, planshet, televizor. Planshet deb o'ylayman, yoki kompyuterman. Yo'q, quyidagi vositalar qaysi biri axborot? Siz axborot so'ziga emas, boshqa so'zga o'qib bering, e'tibor bering. Texnologiyasi. Qaysi biri axborot texnologiyasi emas? Так, Газета. Нима учун? Неки бияқда кетипти компьютер, планшет, телевизор, амаса технология, а газета бияқда қолып кетипти, бир ўзи газета, телевизор масу. Бир шу жавобни ман қилиб кўряпман, шу нотавора савол. Ахборот беради-ку барлиқ. Ахборот деди, лекин технология эмас бу. Kompyuter emas bu, planshet emas, televizor emas. Mani savol, mani javobim shu. 1.5 million bo'ldi. 3-chi g'alabaga o'rganganlar pulni naq berasizmi? Pulni naq beramiz u, lekin sizga qanchalik foydasi tegar? Xohlasangiz naq bizda. Yo, naqni ko'rib ko'proq berishni xohlayapman-da. To'lov usuli, to'lov istalgan uslubda. Demak, 3 ta savol bo'ldimi? 3 ta savol bo'ldi. 3-chi savoldan keyin biz hozir davonni yarmidamiz. Yaxshi ketyapmiz. Charchab qolmadingizmi? Yo'q, charchaganimiz yo'q. Juda yaxshi ketyapmiz. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdim. Buxoroda bo'libsiz. Endi Buxoroda ko'p bo'lasiz. O'sha yerdan ekanligingizni hammamiz bilamiz va Hasanboy Do'smatov ko'rindi yoningizda juda ko'p joylarda, ziyoratgohlarda, Buxoro amirining saroyida hech kimga ruxsat berilmagan taxtda o'tiribsizlar. Qilichlarni yalang'ochlab lozim bo'lib yonida Amir Olimxon, albatta endi siz sport yulduzlariga ham yarashadi, ham ruxsat berishadi. Buxoroni qayerlarda bo'ldingiz Hasanboy bilan? Labuxovuzda bo'ldik. Buxoroda Naqshband ziyorat qildik, Buxoroda Naqshbandni. Ularni ko'rdim. Keyin yana Arkka bordik,
Shamrom xonim taxtlariga o'tirib, qilichlarni olib, bir bolalarga ko'rsatdim hamma yerni, Buxoroni ziyorat joylarini va albatta ota-onamiz yonimizga, buvalarimizni, bobolarimizni yonlariga. Ular bir qachonda Hasanboy biror marta men bilan kelmagan edi Buxoroga. Ular hammalari yaxshi ko'rishadi. Har doim televizordan ko'rishamiz, hech o'zini ko'rmaymiz. Olib kelgan bir deyishganiga, keyin olib keldim. O'zi ham bir ziyorat qildi hamma yerni. Hasanboy qancha yurdi? Ancha yurdi shekilli. 3 kun bizlar bilan bo'ldi. 3 kun. 4 kun, 3 kun. Ro'zg'or bola-chaqa. Bola-chaqa hammasi Toshkentda. 3 kunga ketganini aytaman-da, o'zi shuncha safarlarda doim yursa, oilasida kam bo'lsa, yana 3 kun Buxoroda siz bilan. Sababi nima? Endi yaqinda farzandlik bo'ldi, o'g'il farzandlik. Ye, tabriklaymiz. Ismini shunaqa bir buyuk sportchi bo'lsin deb Muhammad Ali qo'ydi, o'zimiz Muhammad Ali boksyordek bo'lsin deb ismini Muhammad Ali qo'ydi. Ajoyib, ajoyib. O'zi Hasanboy 2.5 kilo, 2 kilo 300 gram tug'ilgan ekan. Yoshligida Hasanboy. O'g'li undan 200 gram ko'proq tug'ildi, 2.5 kilo. Mayli, gap vaznda emas. Albatta Hasanboyni hammamiz tabriklaymiz. Chaqaloq muborak bo'lsin. Aslida mana shuni savol qilsam ham bo'lar ekan, bilmay qoldim endi. Hasanboy nima uchun o'g'liga Muhammad Ali deb ism qo'ydi? Degan savolni bersak ham bo'lar ekan. Demak, Minoray Kalonni aytmadingiz, u yerga bormadingiz? Minoray Kalonga ham borib, rasmlarga o'sha yerda tushib, bolalar bilan ko'rib, bir qanday taassurot qoldirdi ularda? Albatta, bu juda ham bir katta qurilgan imorat desam ham bo'ladi. Nega bu zamonaviy emas, avvaldan qurilgan bu narsa bu. O'sha yoqda chiqib, vaqtida ozon chaqirishgan. O'shanda bir qanday bir bu ham tarixiy obida bo'lib qolgan. Juda ham bir o'sha paytda ustalar eng yaxshi ustalarini eng yaxshisi qurgan o'sha zamonda. Demak, Buxoroda faqat tomosha emas, obidalar haqida ma'lumotlaringiz ham bor. Ozgina bo'lsa-da bu qanchalik sizga yordam berishini hozirgi savoldan bilamiz. 4-chi savol aynan Buxorodagi Minoray Kalon bilan bog'liq. Uning balandligi nechi metr? Bunga menga variantlarni keragi yo'q. Lekin Buxoroda o'sib katta bo'lgan mashaqda barcha obidalarning sirlarini bilaman desam ham bo'ladi. 50 metr. Bizda unaqa variant yo'q-ku. Nega unaqa bor? Qo'shasiz o'shani. 50 balandligi 50 metr bo'lishi kerak. Manda qanaqa variantlar? Bo'ldi, aytingchi, mayli variantimiz. 60 metr, 70 metr. Yo'q. To'g'ri javob yo'q. Mana ko'ring. 50 metr. A javob 50 metr. Qoyil. Demak, Buxorodagi Minoray Kalonning balandligi nechi metr? Bizda A variantimizda 50 metr degan javob bor edi va Shahrom uni ham to'g'ri topdi. Biz xursandmiz. 2 million cho'ntagimda bor. 2 million bor. 5-chi savol. Qiyinlashib boryapti. Savollar sekin menimcha. Savol bunisi qiyinlashmayapti. Keyingisi juda ham yaxshi. Menimcha hozir siz mashg'ulotlardan chiqib kelyapsiz. To'g'ri, mashg'ulotdan sizning oldingizga kelyapman. Suv ichishingizdan bilinyapti. Bilinyapti. Ham ishtahangiz ochilgan, ovqatlanish vaqti yaqinlashayotganini. Ketirsangiz. Mayli, ovqatni o'zi bo'lmasa ham nomlari haqida gaplashishimiz mumkin siz bilan. Quyidagi javoblardan o'zbek milliy taomi nomini toping. O'zbek milliy taomi. Milliy taom. A. Lag'mon. B. Lavash. C. Bifshteks. D. Mastava. Lag'mon bu bilaman, uyg'urlarning ovqati bu. Men bilaman shuni, lag'mon. Lavash bu Armeniyadan, Sochidan, Mishtadan chiqgan. Bifshteks bu menimcha ruslarning ovqati. Menimcha shu mastava bo'lsa kerak. Ovqat shunosimisiz siz? Endi o'zimizga yaqinroq ovqat ekan mastava. Mastava. O'zim ham juda yaxshi ko'raman mastavani. 5-chi savol javobi. Men Shahromning mastavani yaxshi ko'rishini bilmayman. Endi bilyapman. Men o'ylagandim shu lag'monni aytasiz deb o'ylagan edim. Yo'q. Lavash bifshteksni to'g'risi hali undan ham og'irroq. Masalan, bizda norin degan ovqat bor. Norin bor. Norin ham bersam, agar o'shani ham balki norin deyishingiz ham mumkin edi, lekin biz o'zi ikkita variant qolyapsizda. Lag'mon bilan mastava, lavash bifshteksni hamma biladi, o'zbek milliy taomi emasligini. Lag'mon bilan mastavani sizga qoldirdik. Faqat ikkalasining o'rtasida bosh qotirsinda shu topsin. Ko'ryapsizmi, biz niyatimiz yaxshi, boshqa kapital show, boshqa intellektual showlardan ko'ra biz qaytaga yutishingizni xohlayapmiz sizni. Va javobingizni qabul qilamiz. Demak, javob D mastava, shundaymi? To'g'ri topdim yo'q? Mayli, bayram boshladingiz, boshladingiz. Davom ettiravering.
Maslava javob to'g'ri. Xudoga shukr. Oxirgi savolga yetib keldik. 2,5 million. 2,5 millionni olib sekin chiqsam ham bo'lar. Yetadimi? Yo'q, kam. Siz hozir keyingi savolga javob bera olmasangiz, pulingizni hammasi annullanib bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. Pulingiz qoladi, o'z kuchida qoladi. O'zimiz sinab ko'ramiz. Yo'qotish yo'q bizda, faqat yutish. Yana savol yo'qmi? Savol. 7 ta 8 ta ko'proq. Keyingi ko'rsatuvlarimizda. 6-chi savol, demak, tayyorsiz-a? Bu ham boks bilan bog'liq. Boks bilan boshladik, boks bilan tugatib qo'ya qolamiz savol javobni. Siz o'zingizni masalan umuman shunaqa sportchilar ko'pincha qanaqadir obrazlarga o'xshatishadi-da. Kimdir o'zini arslonga o'xshatadi, kimdir o'zini bo'riga o'xshatadi. Ani profilida o'sha nima rasmi turadi? Yo'lbarsni rasmi turadi masalan. Maymunni rasman bor bir xillarda. Otni rasmi turadi. Sizda shunaqa timsol bormi? Yo'q. Komandamiz timsoli yo'lbars edi. O'zingizga timsol tanlash majburiyati yuklansa qaysini tanlaysiz? Qaysi hayvon tanlagan bo'lardingiz? Bitta qoladi yo'lbars, sher bo'ldi qolgani. Mushukka rozi emasman. Bo'ri ham bor lekin, bo'ri ham. Yo'q, bo'ri yoqmaydi. Bo'rni tirnoq yoqadi xolos. Tirnoq. Nimaga bo'rni tirnoq nima qiladi? Hazillashadi-mi? Bo'rni tirnoq kerakmi aka deb. Rahmat, bizda bo'ri degan javob yo'q. Masalan, yana bitta hayvon bor-da, shu boksga aloqador deb ko'pchilik nima qiladi? Kenguru. Kenguru ham bor, ana bokschigani ko'rdim. Kinosi bor, kinosi bor, klipi bormi, kinosi bormi? Shu kino qayerdan ilhomlanib yozilgan deb o'ylaysiz? Mayli, sizni qiynamayman, o'sha savolni berib qo'ya qolaman. Savolni bering. Balkim shu savoldan keyin shu qayerdanligini toparsiz. 6-chi savol 1949-yil. Nechinchi? 49. 1949-yil. Amerikalik bokschi Gus Valdorf qaysi jonzot bilan ringda jang qilgan? Variantlar: A. Quyon bilan. B. Ayiq bilan. C. Gorilla bilan. D. Kenguru bilan. Boshda kengurudan gap ketdi, lekin kenguru bo'lishi ham mumkin. 1949-yil, u paytda otaman bo'lmagan ekanlar. Lekin tarix bor edi. Tarix. Boks bor edi. Qayerda topaman men endi buni sizga? Qiyon to'shna emas, u aniq. Neki u qiyon nima uchun shou sifatida qilingan bo'lishi kerak? Yo, uni tekizib bo'lmaydi, oyoq bilan urmaydi-ku. Qo'l bilan urish kerak uni. Gorilla, u gorilla yeb qo'yishi mumkin. Bir narsa qilib qo'yishi mumkin. Gorilla bu yoq toshni emas. Qolganlari nima? Jonivor beozormi qolgan jonivor? Yo'q, qolganlari ham. Ayiq ham apasnida, kenguru bo'lishi ham mumkin. Ayiq bilan kenguruga to'xtab qolyapman. Menga unaqa bermaysiz, podskastga boradi, telefon bo'lishi mumkin, qanaqadir yordamlar bo'ladi-ku. Sizda yo'qmi unaqa narsa? 50-ga 50 bo'ladi. Biz xohlaganimiz uchun shunaqa oson savol qo'ydik o'zi sizga. Masalan, quyon shundoq ham yo'q, bo'lmaydi. Qiyon bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Uni lekin biz variant sifatida qo'ydik. O'rniga sher desak, uni ham o'ylab qolardingiz. Sizda hozir yana 3-ta variant qoldi. Sherni qo'l qo'p kiyadimi aka? Kiyish mumkin, jang qilish mumkin-ku. Ayiq bilan kenguru menda hozir 2-ta. Bittasini tanlash kerak. 500 ming so'm. Endi 2,5 million yomon pul bo'lmadi hozircha. Yo, men 3 million olsam ketmayman. Mayli. Kenguru ayiq. Mayli, men javobim ayiq. Kim ayiq? Ayiqga to'xtab qoldim, bilmadim. Qandaydir vahshiyroq ayiq. Kenguru endi oyog'i ham yerga tegib turadi, uni qo'li to'rtta oyoqda unga. Qandaydir bir boshqacha. Lekin kenguru haqida klip, o'sha boks tushishi kenguruni ko'pchilik biladi-ku, kinosi bor. Boshida shunaqa dedim. Men o'ylayapman, shunaqa dedingiz menga. Men mo'j chalg'itmoqchisiz meni. Bittasini topolmaysan deb. Meni chalg'itgan uchun ayiqni tanlayapman. Haqiqatan ham men keyingi ko'rsatuvda 500 ming so'm ortiqroq pul qo'yishni xohladim. Lekin buni yepa olmadim. Toptimmi? Rosa harakat qildim kenguru bilan bog'lashga. Sizni lekin javobingiz ayiq bo'ldi. Javob to'g'ri. Sizni tabriklaymiz. Rahmat. 3 million olib kelinglar, iltimos. 3 millionni borib olamiz. Endi esa sizga rahmat, Shahram. Biz hozir mana shu 6 ta savolning javobini to'g'ridan to'g'ri xayriya qilishimiz mumkin edi, lekin biz aslida bu yerda
kuch ilmda ekanligini, ilm ham odamlarga foydasi tegishi mumkinligini qandaydir ma'noda, ramziy ma'noda ko'rsatmoqchimiz va bizni tomosha qilayotgan tomoshabinlarga kimdir ilmi bilan, kimdir imkoniyati bilan, kimdir shunchaki shirin so'zi bilan muhtojlarga, bemorlarga, ehtiyojmandlarga yordam berishi mumkinligini aynan mana shuning targ'iboti uchun ham savol-javob qismini tashkil qilganmiz. Bunda ishtirok etganingiz uchun sizga rahmat va agar siz tayyor bo'lsangiz, biz haligi mablag'ni olib borib o'sha bemor bolalarga topshirsak, ularning davolanishi uchun topshirsak. Albatta, hozir mablag'ni olib albatta olib boramiz. Yana mana yana aytayotganim hozir yana bitta savol bilarsa, yana ko'proq bo'lar deb. Ash yana bitta savolni olib qo'yamiz, o'zimdan yana bitta savolni pulini qo'shib, men ham ozgina yordam qilaman o'sha bolalarga. Demak, bitta savolning puli bizda 500 ming so'm. Yana 3,5 million. 3,5 million. Demak, juda ham yaxshi. Bizda asahi.uz internet do'konidan 3 million so'm qo'yilgan ushbu loyihaga. Uning ustiga Shahram G'iyosov yana o'zlari 500 ming so'm qo'shyaptilar. Gap pulning miqdorida emas. Gap uning qanday sarflanishida, to'g'rimi? Albatta. Rahmat sizga, juda ham xursand bo'ldik. Endi yo'l olamiz. Rahmat. Nima gap ijtimoiy tarmoqda? Tarmoqda juda shov-shuv bo'lib ketyapti. Nima shov-shuv bo'lyapti? Qachon jang bo'ladi Shohjahon Ergashev bilan? Sizlar uni hazillashib qildingizlar? Bu endi qanday desam bo'ladi? Odamlar ko'pchilik xohladi shu jang qachon urushasizlar, qachon urushasizlar. Xabar hazildan kelib chiqqan bir narsa edi bu, lekin mana shunaqa chin bo'lib ketdi. Odamlar hammasi ishonib, qanday bersam bo'ladi? Hozir xohlayapti hamma jangni bo'lishini. Xo'p, xohlayapti, odamlar xohlagani ku, aniq. Sizlar ham xohlayapsizlarmi shuni endi? Biza sportchi, biza bokser, biza odamlar xohlasa agar, odamlar agar kelsa jangimizga, biza har doim urushga tayyor bizlar. To'g'ri, lekin unga kim pul tikadi? Qancha pul tikiladi? Pul tikilishlari va qolgan narsa biz undan promotorlar hal qiladi keyin. Kelishuv bilan bo'ladi, lekin shunga ham gonorar bo'lish kerak edi. Kitob ham o'qib turasizmi? Ha, kitob o'qishni yaxshi ko'raman. Vaqt bo'ladimi? Vaqt bo'ladi, kechalari vaqt bo'ladi. Mana yangi kitob chiqibdi. Dan Brown. Yangi kitob. Juda shov-shov bo'lgan kitob, buni tarjima qilib o'zbek tiliga chiqarishdi. Kimning? Dan Brownning kitobi ekan-ku. Dan Brown. O'lim barcha sirlarga oydinlik kiritadi. Men o'qiyman bo'lmasa bu kitobni. Tarasim bo'ladi shuni. Yo'q, bu o'z sizga sovg'a. Amanga sovg'ami? Yo'q-e. Mandan sovg'a o'zim uchun o'qiyman deb oladim. O'qish niyatingiz borligi endi sovg'a qilmasam bo'lmaydi endi. Men o'zim o'qiyman. Rahmat kattaligiga. O'qiyman, albatta o'qiyman. Zo'r kitob bo'ladi lekin men kechalar internetda o'tirmayman, endi kitob o'qiyman. Shu. Hozir biz gematologiya va qon quyish institutiga boramiz. Bu yerda O'zbekistonning hamma joylaridan kelgan bemor bolalar davolanadi. Hozir nimaga uchrashamiz? Mutaxassisga, vrachga uchrashamiz. U kimga haqiqatdan shunga ehtiyoj borligini bizga aytadi. O'sha ismi familiyasini beradi. O'shaning nomiga dorixonaga pul ko'chiramiz, shu yetgan pulingizni 3 million 700 500 ming qo'shdingiz. O'sha pulni o'sha bemor bolani hisobiga o'tkazamizda, o'shanchagacha dori-darmon olishi mumkin. Bo'ladi, xudo xohlasa bir tuzalishiga hissamiz qo'shilsa. Yaxshi bo'lardi. Parosa yarim yil oldin o'shaga kelgandim. Menga telefon qilishdi. Bir bora saraton kasalligiga uchragan ekan. Xorolik ekan u bola. Bu yerga kelib davolanayotgan ekan. Bola bir og'ir ahvolda. Iltimos keling, bir orzusi siz bilan ko'rishish ekan. Keyin xo'p dedim. Menga bu gapni eshitganim bilan bo'ldi, men rozi dedim-da, olib kelishdi mana bu yerga. Olib kelishdi, kirsam agar bola turibdi. Ota-onasi meni ko'rib yig'laverdi. Mani orzum, bolamni orzusi deb meni quchoqlab shunaqa rahmat deyapti. O'zim bir g'alati bo'lib ketdim bolani ko'rib. Shunaqa. Xudoylar unaqa insonlarga, bolalarga shifo bersinglar. Bu bir og'ir kasalda bu. Shunaqa. Ota-ona uchun bu bir qandaydir katta dard bu. Ham bu kasalni davolash ham juda ham qiyin kasal. Qiyin ham qimmat. Ham qimmat. Juda ko'p mablag' talab qiladi. Xursand bo'lim, lekin bor-ku, bir qancha bo'ldi, bir 1,5 oydan beri kitob o'qiganim yo'q.
Bir xil hozir hali nimalardan so'rasak, savol oxirgi qachon kitob o'qisin, bugun o'qidim deydi-da. Yaxshi, rostini aytgansiz, yaxshi. Halol etdim lekin men 3 millionni. Ha? G'iron bo'ldimmi? Yo'q, g'iron bo'lmadim-ku, to'g'rimi? Savollarga javob berdim. Men kutmagandim, taxminan shu 2 millionlar maksimum bo'lsa deb o'ylagan edim. Endi o'zingiz ham qo'shganingiz yaxshi bo'ldi. Keyingi ishtirokchilarimizga ham bu hali nima bo'ladi-da, ibrat bo'ladi. Xudo xolisa. Bo'limimizda yordamga muhtoj bo'lgan bolalarimiz ko'p. Shu onkologik kasallikda bilan davolayotgan bemorlarimizdan biri Mamadiyor Firuz. Shu bolamizni hozirgi kunda kimyoterapiya uchun juda ham zarur bo'lgan dorilarga muhtoj bo'lyapti. Shu bolamizga yordam kerak bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz mana bu bemorning hisob raqamiga pul ko'chirmoqchi edik. Bizga berishdi hozir bu bemorning ma'lumotlarini. Aha, hammasi tushunarli. Assalomu alaykum deb aytdim. Mana bu yerda 3.5 million kechib olsangiz, 3 million 500 ming so'm. 3 million 500 ming. 4 Endi sizdan iltimosimiz, mana shu telefon raqamiga qo'ng'iroq qilib aytib qo'ysangiz o'zlariga shuni. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Sog' bo'lingiz, salomat bo'lingiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Kechirasiz, Mamadiyorov onalari yaxshi gul opamisiz? Ha. Kechirasiz, sizni Malham Plus dorixonasidan telefon qilyapmiz. Dorixonamizga bir kelib keta olasizmi hozir? Rahmat, sağ olun. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamadingizmi? Kechirasiz. Shahram G'iyosov, jahon chempioni, boksyor tanisizmi? Shahram G'iyosov, jahon chempioni va yoshlar telekanali 7 qadam loyihasi ijodkorlari sizlarning hisoblaringizga 3 million 500 ming so'm o'tkazib ketishdi. Siz bu pulga kerakli bo'lgan barcha dori-darmonlarni olishingiz mumkin. Ishqi har doim shunday yaxshi chempion bo'lib O'zbekistonimizga xizmat qilishadi. Shahram, mana bemor bolaning onasi minnatdorchilik bildiryapti sizga. Ularga qanaqa tilaklaringiz bor? Alam bor. Alloh shifo bersin. O'g'illariga tezroq yaxshi bo'lib hozir ishlayapmiz. Mana sportchilarning o'g'illari ham yaxshi ko'ray ekan. Bizdan ham martabasi ulug' bo'lib, tezroq yaxshi bo'lib, ota-onasiga dastyor bo'lib, mana shunaqa O'zbekistonning faxri bo'lishni avvalam bor xohlab qolamiz va albatta duolarimizga so'raymiz shu narsani. Rahmat. Siz bilan 7-chi qadam loyihasida ko'rishganimizdan shu bahona xayrli ishni birgalikda qilganimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat. Va bolalarimiz kasal bo'lmasin. Mana avvalambor shu ko'rsatuvga taklif qilganingizdan kattakon rahmat. Ozgina bo'lsa-da o'zimizni hissamizni qo'shganimdan men xursandman. Agar har birta insonning qo'lidan kelguncha ozgina agar yordam bersa agar bu dunyo bir boshqacha bo'lib yana bir mehribonchilik ko'payadi bu dunyoda. Meni o'g'lim ham Shahram G'iyosovday chempion bo'lib, yaxshi bo'lib ketsin ishqib. Elimizga, yurtimizga xizmat qilsin. Shunaqalar ko'paysin.